Mana keldim mana Qora dengiz bo'ylariga. Zolotiy Peski degan joyiga. İjtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va obunachilarim. Mana Hotel Admiral deb qo'yibdi ekan bu yerda, mehmonxona ekan bu Admiral degan mana dengizni bo'yida qurilgan. Mana karusel bor mana bu yerda mana to'g'rida mana odamlar uchish uchun. Mana turistlar o'zining mahalliy odamlari uchish uchun karusellar ham qurilgan ekan bu yerda mana. Chiroyli joylar ekan mana. Manzara go'zal. Manzaraga gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Shunaqa gaplar. Arkamda shu yoqda ana dengiz ana. Qora dengiz. Ana Bolgariyaning bayrog'i. O'zbekistonning bayrog'i yo'q ekanda bu yerda. Bolgariya bilan Yevrosoyuzning bayrog'i turibdi. Ana bu ikkita oq bayroqni bilmayman qanaqa bayroqligini. Katta mehmonxona menimcha mana bu. Katta. Ha. Shunaqa joylar. Mana Qora dengiz bo'yi. İjtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Gap yo'q, chiroyli joylar mana. Manzaraga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bolgariyaga kelgan o'zbeklar kelishingizni kelmagan bo'lsangiz tavsiya qilaman mana shu yerga. Juda ham chiroyli joy.